أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. Assalomu alaykum muhtaram birodarlar, barchangizga Allohning marhamati va ofiyati bo'lsin. Istixora Allohdan xayr talab qilish demakdir. Inson qachonki Alloh taolo menga yaxshilik bitadi, meni o'zimdan ko'ra yaxshiroq biladi, menga o'zimdan ko'ra mehribon degan aqidada bo'lsa, shu aqidalarning asosida istixora o'qiydi. Kishi istixora qilib, men albatta shu ishni qilaman deb turib oladigan bo'lsa, o'sha ishni bitkazishga bosim o'tkazadigan bo'lsa, istixorasi yolg'on bo'ladi. Istixoraning sharti shuki, sababni keltirib natijaga bosim bermaydi. Masalan, bir kishi uylanmoqchi. O'zini tanitib rag'batini bildirish bilan to'xtab qolinadi. Qolganini Allohga qoldirish istixora shartidir. Bosim o'tkazish, masalan, qizni yaqinlariga chiqib, unga bunga bog'lanib qattiq turib olishdir. Endi sovchi qo'yadi. Sabab bo'ldi. Natija u qizni rozi bo'lishi, otasini berishi bo'ladigan bo'lsa, buni Allohga tashlaydi. Istixora o'qiydi. Shunda Alloh yo'l bersa, bu xayrli bo'lishiga ishora, yo'qsa yo'q. Istixora Alloh taoloning ilmiga, qudratiga va rahmatiga tayanishdan kelib chiqadi. Allohning ilmiga, rahmatiga va qudratiga tayanmagan kishining istixorasi istixora emas. Bu yolg'on bir da'vo. Allohning ilmiga tayanish, Alloh taolo menga va menga foydali narsani mendan ko'ra yaxshi biladi deyishdir. Va oqibatni men bilmayman, Alloh biladi degan e'tiqodda bo'lish. Allohning qudratiga tayanish, u xohlagan narsagina bo'ladi va menga yaxshilikni yaratib berishga qodir. Men o'zimga o'zim yaxshilik yaratishga qodir emasman degan to'xtam sohibi bo'lish kerak. Yana Alloh taoloning rahmatiga ishonish. Ya'ni Alloh menga o'zimdan ko'ra mehribon. Shu uchun ishimni unga topshirsam, ishonib topshirsam, men o'zim reja qilgandan yaxshisini yaratib beradi oladi degan e'tiqodda bo'lish. Mana shu aqida sohibi shu aqida asosida istixora qiladi. Yo'qsa odamlar orasidagi donolar va bilimdonlardan oshib o'tib keta olmaydi. To'g'ri, tajribali kishilar bilan ham istishora qilinadi, ammo Allohga murojaatsiz emas. Istishorani qilib bir qarorga kelgach, qolganini Allohga tashlab kuzatadi. Mana shu aqida egasi istixorani qilib tebranavermasligi kerak. Istixorani birinchi qoidasi shu, aqida shakllangan bo'lishi kerak. Ikkinchisi, hadisda kelgan birovingiz bir ishga qasd qilsani to'g'ri tushunish. Bu bir ishga ikkilansa degani emas, jazm qilsa degani. Ko'pchilik istixorani bir ishda taraddudlanib qolsa qiladi deya tushunadi. Ikkilanmasa o'zini yaxshi deb bilgan ishida Allohdan so'ramasdan qilaveradi degan o'yda bo'ladilar. Masalan, falonchining qizini kelin qilsam yaxshi bo'ladi degan o'y kelsa, bo'ldi, kelin qilib olaveradi. Yoki qiziga o'zi yaxshi deb bilgan biridan sovchi kelsa, o'ylab o'tirmay berib yuboraveradi. O'zining bilimiga ishonadi va tayanadi. Ikkita yaxshi deb bilganidan sovchi kelsagina istixora qiladi. Ammo istixora bir ishga jazm qilgandagina qilinadigan, ikkilangandagina emas. U Allohga to'la tavakkuldan hosil bo'ladigan ish. Tavhidni to'la yashaydigan kishilar qila oladigan ishdir. Istixora bir ishga qaror berilganda unga qadam bosishdan oldin qilinadi. Ikkilanganda mashvarat qilinadi, tafakkur qilinadi. Istishoradan so'ng bir tomonga qaror qabul qiladi. Shundan so'ng istixora qiladi. Jabir ibn Abdullah deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga barcha ishda istixora qilishni, Qur'on surasini ta'lim bergandek ta'lim berar edilar. Shunday der edilar: agar birortangiz bir ishga jazm qilsangiz, 2 rakat farz bo'lmagan nafl namoz o'qib shunday desin: Allohim, men sening ilmingga istixora qilaman, qudratingga suyanaman, ulug' fazlingdan so'rayman. Sen qodirsan, men qodir emasman. Sen bilasan, men bilmayman. Allohim, agar shu ishda men uchun, dinim va dunyom uchun va ishim oqibatida yaxshiliklar bo'lsa, bas uni menga belgila va yengil qil. So'ng uni menga barakotli qil. Agar bu ish menga, dinimga va oqibatimga yomon bo'lsa, uni mendan burib qo'y. Meni undan burib qo'y. Qayerda bo'lmasin menga yaxshilik bit. So'ng meni u bilan rozi qil. Hadisda biror ishda ikkilansa deyilmay, biror ishga qaror qilsa deyildi. Istixoraning javobi ba'zi ruhiyati olam va misolga o'tadigan darajaga yetganlarda tushida belgi beradi. Ba'zilarga tushida ayon bo'lmay, ko'ngliga tushishi mumkin.
Ammo bu ikkisi ham asos bo'la olmaydi. Asos undan keyingi ishni yurishishi bo'ladi. Ishning yurishi osonlashadi. Qulaylashib ketsa, istixoraning javobi o'sha bo'ladi. Qil degan bo'lgi o'sha bo'ladi. To'siqlar chiqib, siqilsa, qilma degan bo'ladi. Masalan, biror narsani olish uchun istixora qilsa, qandaydir sabablar chiqib, yo'l berilmasa, uni to'xtatish kerak. Olaman dedimmi, olaman deb bosim o'tkazavermaslik lozim. Istixoraning sharti shu. Ba'zi yigitlar bir qizga ko'nglini berib qo'yib bo'lgach istixora qiladi. Ammo qizning ota-onasi rozilik bermay turadi. Istixora qildim, ko'nglim unga chopyapti deydi. Istixoraning javobi qizni ota-onasining qarshiligida bo'ladi. Demak, u uchun xayr yo'q. Ko'ngli esa istixoradan oldin ham unga chopib turgan edi. Bu istixoraning natijasi deb aytilmaydi. Bu javob bo'la olmaydi. Tushida yaxshi bir hollarni ko'rishi ham mumkin. Ammo javob ishni ko'chmay turishi bo'laveradi. Bu yerda agar qiz istixora qilgan bo'lsa, unga javob bo'lyapti. Bu yigitdan unga yaxshilik yo'q. Farzand ko'ra olmaydi yoki boshqa bir oqibat bor. Yoki yigitning istixorasiga javob bo'lishi ham mumkin. O'sha qizdan yaxshisi bitib qo'yilgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun istixoraning sharti natijaga bosim o'tkazmaslik. Sababni keltirib Allohga tashlab qo'yish. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'rgatgan duolari shuni taqozo qiladi. Allohim sendan yaxshilik so'rayman. Yaxshilikni o'zim hosil qila olmasman. O'zim yaxshi bilaman, Alloh menga farosat bergan deydigan kishilar istixora qilmay qo'ya qolsin. Bordi istixora qilsa, uning istixorasi yolg'on bo'ladi. Da'vosi yolg'on. Istixora qiluvchi o'zida hech qanday qudrat, fazilat, g'ayb ilmidan biror narsa ko'rmaydi. Barchasini o'z yaratuvchisiga topshirgan ubudiyat sohibi bo'ladi. Istixora qiluvchi o'zidagi ilmdan voz kechishi kerak. Xuddi Rasululloh sollallohu alayhi va sallam duoda aytganlaridek. Shu kishi bilan baxt topaman degan aniq ilmni tark qilmas ekan, istixorasidan foyda yo'q. O'sha ishonchiga tayanib ishni qilaveradi. Ammo istixora qilmaydi, chunki istixora sahih bo'lmaydi bu holatda. O'zidagi ilmni butunlay tark qilib, Alloh taoloning ilmiga tashlashi bilan istixora qilinadi. Shunda istixora natija beradi. Shu ishdan foyda topadi. Mana shu ishdan foyda topaman degan aniq ishonchni qalbidan chiqarib tashlashi ham lozim. O'zida ko'rinayotgan donolikdan voz kechish kerak. U qaror qabul qilgunga qadar mashvarat qiladi, tekshirib ko'radi, ilmini, tajribasini ishlatadi. Ammo qaror qabul qilgandan so'ng to'g'risini bilish uchun Allohga topshirib o'zini chetga oladi. O'zining ilmini Alloh ilmi oldidan yo'q hisoblaydi. Istixoraga kelganda barcha quvvat, ilm, tajribani bir chekkaga surib qo'yadi. Hadisda aytilganidek bir ishga qaror qabul qilgunga qadar o'zidagi mahoratni ishga soladi. Yana duo orasida dinimga va dunyomga yaxshilik bo'lsa degan joy bor. Gohida kishiga boylik dunyosiga yaxshi bo'ladi, ammo diniga yomon bo'ladi. Ba'zan bir er yoki ayol dunyolik uchun yaxshi bo'ladi, ammo din uchun yomon bo'ladi. Yoki ishning oqibatiga xayr bo'lmaydi. O'zi o'ylayotgan foyda boshida bo'lishi mumkin, oqibatda qo'lidagi sarmoyani hammasini olib chiqib ketishi mumkin. Oqibati xayr bo'lmaydi. Shu uchun duoda kishini to'la dunyo va oxiratida, boshlanish va oxirida to'liq yaxshilik bo'ladigan ish so'ralgan. Yana duo oxirida uni menga bitgin va oson qilgin deyiladi. Shu uchun o'sha narsa bitilsa, ish osonlashib ketadi. Keyin baraka so'raladi. Baraka o'suvchi yaxshilik demakdir. O'suvchi yaxshilik bilan berilgan narsadan hargiz yomonlik kelmaydi. Ba'zan boshida bir narsada yaxshilik keladi, ammo ketidan o'shani o'zidan ziyon va ofat kelishi mumkin. Shunday bo'lsa ham yo'l berkiladi. Bu duoning ijobati bo'ladi. Yana duoda u narsa menga yomon bo'lsa, meni undan, uni mendan burib qo'y degan joyi bor. Bir kishiga uylanmoqchi bo'lib turgan qizning otasidan rad javobi bo'lib qolsa, aynan shu jumla ijobat bo'lgan bo'lishi mumkin. Bir ishdan yoki narsadan ko'ngil sovib qolsa, meni undan burib qo'y degan jumla ijobat bo'lgan bo'ladi. Duo oxirida esa meni u bilan rozi qil deydi. Kishi o'ziga berilgan yaxshilikdan rozi bo'lmasa, saodat topmaydi.